Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdan tashqari soni efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Demak, biz kecha Kanadaning Toronto shahridan Turkiyaning Istanbul shahriga xalqaro Otaturk nomli aeroportga kelib tushdik. Biz hozir Istanbuldamiz. Ko'ring, havas qiling. Biz Turkiya davlatidamiz. Turkiya bu butun dunyo turkiy xalqlarining eng suyukli maskani. Turkiy xalqlarimizni bu dunyoda boshqa xalqlar bilan teppa-teng turishi mumkin bo'lganligini isbotlovchi turk dunyosining qudrati, aqlu zakovatini butun dunyoga namoyish qilib kelayotgan buyuk bir davlat Turkiyaga men kecha tashrif buyurdim. Men Turkiyada hamisha o'z yurtimning nafasini, mihru muhabbatini sezganday bo'laman, chunki Turkiya bu endi Turkiya. Turkiyaga kelmay turib, Istanbulda bo'lmay turib, bu dunyoda yashadim deb aytsak uyat bo'ladi. Keyingi bir oyda mening hayotimda sodir bo'lgan o'zgarishlar, ya'ni ijodiy kurash maydonidagi yutuqlar deysizmi, g'alabalar deysizmi, yoki qaysidir ma'noda tahlikalar deysizmi, har qalay bularning hammasi meni ancha toliqtirib qo'ydi. Biz keyingi bir oyda O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotidagi juda ko'p voqealarga munosabat bildirdik, ularni sharhladik va bizning bu sharhimiz, bu chiqishimiz dunyo o'zbeklari tomonidan juda katta qiziqish va qo'llab-quvvatlash bilan qabul qilindi. Mana kechadan avval kuni men shanba kuni sizlarning huzuringizga 7 yoki 8 dastur bilan chiqdim. 20 daqiqalik, 20 daqiqalik va yana 20 daqiqalik. Keyin 1 saat 56 minut 45 minut va yana 1 soat 2 daqiqalik ko'rsatuvlar bilan chiqdikki, biz safarga ketsak, yig'ilib qolgan ijodiy rejalarimiz qaysidir ma'noda sizning oldingizdagi qarzdorlik tuyg'ularidan qutulish uchun ana shu eshittirishlarni tayyorladik va hayyo huy deb safarga chiqdik. Toshkent aeroporti, Toronto kechirasiz, Toronto aeroporti bu dunyodagi eng go'zal va obod aeroportlardan biri. Toshkent aeroportiga biz hali qaytamiz. Toshkent aeroporti dunyoning eng go'zal va obod aeroportlariga aylanish protsessi, ya'ni aylanish jarayonida hali u yerda qilinajak ishlar juda ko'p. Agar esingizda bo'lsa, men sizning savollaringizga javob berayotib, bir muxlisimiz hadib qayta va qayta Toshkent aeroportlari haqida mendan so'ragan edi. Men ataylab maxsus dastur qilamiz deb bu savollar javobini olib qo'ygan edim. Biz bu savollar javobiga hali qaytamiz. Demak, biz hozir Toshkent emas, balki Toronto aeroportiga nazar tashlaymiz. Boshqa davlatlar ham Toronto aeroportidan
Amerika Qo'shma Shtatlari umuman dunyoning eng rivojlangan davlatlari aeroportlaridan o'rganishi kerak. Odamlarga muomala madaniyati va xizmat ko'rsatish darajasini qay darajada yuqori qilish haqida, mukammallashtirish haqida o'ylab ko'rishlari kerak. Xullas men uydagilar, qizim, oilam, o'g'illarim hammamiz bir bo'lib yakshanba kuni oqshom chog'i oila a'zolarim, nabiram ham hattoki o'sha so'nggi ko'rsatuvlarimizda bo'y ko'rsatgan mening jajji nabiram ham bobosi Ismat Xushovni olis diyorlarga kuzatmoq uchun aeroportga chiqdi. Ayasi bilan qizlarim, o'g'illarim, oilam va nabiram meni xushnud kayfiyatda Toronto aeroportiga olib chiqishdi va men samolyotga o'tirdim. Aeroportda odamlarga muomala, munosabat, haligi nimalardan kiyimlaringizni yechib o'tib ketasiz, tamom. Hech kim sizni, dilingizni ranjitmaydi, ortiqcha savol bermaydi. Toronto aeroportiga haligi tekshiruvlardan o'tganingizdan keyin tamomila boshqa bir olamga kirib qolasiz. Odamlar hammasi o'z parvozini kutib, xayol surib o'tiribdi. Zallar osoyishta, toza, har bir joyda kompyuterlar, nimalar qo'yilgan, istagan odam o'tirib kompyuter ro'parasida pulini to'lab, butun dunyo ijtimoiy tarmoqlari bilan bog'lanishi mumkin. Sharoitlar juda a'lo, ozoda, ko'rkam aeroportning kutish zalida o'tirarkanman, bu dunyoda odamzod nima uchun yashashi, nimalarga intilishi va ajoyib kunlarning birida dunyoning bir nuqtasidan boshqa bir nuqtasiga parvoz qilishdagi xayollari menga ham oshno bo'ldi. Samolyotga chiqdik. O, bu samolyotlar, odamlar samolyotga chiqib, yerdan oyog'i uzilsagina bu dunyoda Xudo borligini eslashadi. Qilgan barcha gunohlari, savoblarini bir-bir tahlil qilishga tushadi. O'z umriga aytish mumkinki, sarhisob qilganday bo'ladi. Samolyotga chiqdim. Odamlar xurram, shodon kayfiyatdagi odamlar, hamma har joyga shoshadi. Dunyoning turli nuqtalariga uchayotgan bu odamlarning orzu o'ylari, xayol dunyolari ham turlicha. Samolyot osmonga parvoz qiladi. Shiddat bilan avval sekin asta, sekin asta o'zining havoga ko'tarilish yo'lagiga kelib turadi-da, so'ng dispetcherlar markazidan ruxsat kutadi. Torontodan Toshkentga uchuvchi, nimaga Istanbulga uchuvchi palon reysga uchishga ruxsat beraman degan komanda yangrashi bilan samolyot motorlarini qizitirib turgan samolyot shiddat bilan oldinga intiladi. Uning ichidagilar o'zini Xudoga topshiradi. Samolyot bir maromda borib, shunday osmonga qarab parvoz qiladi. Yer gunohlarga, savoblarga to'la yer sekin asta pastga qoladi. Siz shiddat bilan havoga, osmonga, fazolarga, samolarga parvoz etasiz. Yerda qolsin xilqat bulutlar. Do'sti g'arib kel qo'lingni tut, yuragingga tutay alanga va bir lahza dunyoni unut. Men ko'taray seni balandga, dedi Abdulla Oripov. Gunohlarga botgan ona zamin yerda qoladi. Siz havolarga, samolarga, osmonlarga parvoz etasiz. Ana shunda inson o'z umri davomida
qilgan barcha gunohlaru savoblari haqida odamlarga nima qildimu, nima qilolmadim degan azaliy savollar javobi qarshisida yolg'iz qoladi. Abdulla Oripovning samolarga odam uchganda ham yozgan she'ri bor. Charx urar erdim samoda, yulduzim yo'ldosh edi. Yulduzimga termulib, yulduz ko'zimda yosh edi. Men dedim jon yulduzim, vaslinga bir yetkazmani ul dedi ko'k sevmagay sanday gunohkor bandani. Qoyilmisiz? Mana sizga Abdulla Oripov yozgan she'r, samolyotda yozilgan she'r desak, buning nomini ne ajab. Men har gal samolyotga chiqarganman, ulug' o'zbek shoirining ana shu satrlari xayolimda charx urib aylanadi. Samolyotda uchib ketarkanman, atrofimga qarayman. Odamlar, oh odamlar, biri yonidagi mahbubani savolga tutadi, biri yonidagi jajji bolakayning shux va shodon nigohlariga boqib, bu dunyoning siru asrorlari haqida xayolga cho'madi. Yana biri gazeta yo jurnalga termulib xayol suradi. Samolyot shiddat bilan havolardan, samolardan, fazolardan uchib bormoqda. Styuardessalar, oh bu styuardessalar, men ularni havo bekalari deb ataganman. Havo bekalari, oh bu havo bekalari, siz umringizda 6 oy yo 1 yilda yoki 5 yo 10 yilda bir marta chiqqan samolyotga ular har kuni qo'rqmay chiqishadi va ular sizga ajib bir tabassum bilan parvozingiz bexatar bo'lsin deb xizmat ko'rsatishadi. Havo bekalarining gulgun chehralariga boqib yo'lovchilar ham bu samolyot albatta eson omon Istanbulga borib qo'nadi degan ishonch yuraklarida hokim bo'ladi. Havo bekalari haqida ularning muomala madaniyati, turk ingliz tillarida go'zal so'ylashlari, istagan narsangizni olib kelib berishlari, bular endi alohida mavzu bo'ladi. Demak, samolyotga chiqdik. Xayollar og'ushida parvoz qilamiz. Agar bu samolyot oyoqlari yerga borib qo'nmasa-chi degan bir savol seni ham qiynaydi. Farzandlaring, seni hozirgina aeroportda kuzatib qolgan rafiqang va dilbar qizlaring, o'g'illaring va nabirangning ma'sum chehralari ko'z o'ngingda abadul abad muhrlanib qolsa ne ajab. Hayot haqida o'yladim. Agar mabodo shu samolyot yerga qaytib qo'nmasa, bu dunyoda Ismat Xushov yana efirlar orqali jarangdor ovozlarini dunyoga yoyolmasa, Xudoga shukrlar bo'lsin kim samolyotim yerga kelib qo'ndi. Istanbul aeroporti Otaturk nomidagi xalqaro aeroportga kelib qo'ndik. Demak, hali yashashimizdan umid bor ekan. Demak, hali Ismat Xushovning bu teledasturlari O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev siyosatini shantaj va sabotaj qilayotgan bir guruh muttahamlar dohil juda ko'p arboblarning oyog'ini qaltiratib tursa ne ajab. Samolyotdagi o'y xayollar haqida men sizga so'yladim. Samolyotdan tushdim. Istanbulni meni kutib olishdi do'stlarim. Istanbulni kezdim. Bu yerda kecha yakshanba kuni biz samolyotimiz kelib Istanbul Otaturk aeroportiga qo'ngan mahal Turkiyada
buyuk Istanbul mitingi bo'layotgan ekan. Bizga olib qo'yilgan Sultan Ahmad dahasidagi muhtasham mehmonxonaga borolmaymiz deb aytishdi. Yo'llar yopiq, 5-6 million aholi o'rab olgan miting maydonlaridan o'tib Sultan Ahmad dahasiga yetishimiz ancha mushkul bo'lajak deb meni aeroport atrofidagi boshqa mehmonxonaga olib kelishdi. Bugun men ana shu mehmonxonadan turib sizning ro'parangizga chiqyapman va bir narsani aytishim kerak. Torontodan Istanbulga uchib kelgan daqiqalardan hozirga qadar meni yo'qlab, meni qumsab, meni islab, yuzlab qo'ng'iroqlar, so'roqnomalar, dilrozlar va mehrnomalar kelibdi. Telefonimni uchirib uxladim hattoki. Tiring tiring degan sadolar meni bu dunyoda muammolar borligidan ogoh etmasin deb bir lahza men dunyoni unutay deb har safar men sizga aytardim. Kel do'sti g'arib, kel qo'lingni tut, yuragingga yoqay alanga va bir lahza dunyoni unut, men ko'taray seni balandga derdim. Endi Ismat dedim, bir lahza telefoningni o'chir, bu dunyoda telefonlarsiz yashagin bir oz. Tashvishlarni unutgin do'stim dedim u, telefonlarni o'chirdim. Tungi Istanbulni sayr etdim yolg'iz, dengiz bo'ylarida surdim xayollar. Mening yuragimda g'ujg'on o'ynadi. Javobsiz savollar. Mana sizga bitta she'r. Xullas, bugun telefonni ochsam, bu telefon qo'ng'iroqlari. Butun dunyo telefon qilib Ismat Xushovning bir sutkami qancha jarangdor ovozlari eshitilmay qolganiga. Hamma qayerdasiz? Yaxshi uchib bordingizmi Istanbulga? Antaliyaga keldingizmi yetib? Dam olish joylariga deb so'raganlar juda ko'p bo'lgani uchun, ular juda ko'pligi uchun men bugun mana shu muhtasham mehmonxonaning sukunatli sokin xonasidan zal birinchi qavatdan turib men sizning ro'parangizga chiqib axborot berishga qaror qildim, chunki men sizlar bilan Ismat Xushovman, sizlar bilan men obro'li jurnalistman. Sizlar yo'qsiz, Ismat Xushov ham yo'q bu dunyoda. Chunki meni boshimga og'ir kunlar tushganda, yuragim siqilganda, menga bir guruh muttahamlar, siyosiy partiya lideri boshchiligida hujumga o'tishganda, siz meni himoya qildingiz. Siz meni bu dunyoda hali kurashishim lozimligini, dadil tutishim kerakligini, o'zimni, ruhimni ko'tarib yashashim lozimligini o'qitirdingiz. Savollar, munosabatlar, izohlar bilan, daldalar bilan va 6000 kishidan oshgan diviziya, polk, mushtariylar polki saflari bilan YouTube'dagi telekanalimga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Biz 7000 bo'lishimiz kerak tez kunlarda. Keyin 8-9 10000lik marrani egallashimiz kerak. Do'stlarim, hayot davom etaveradi. Bu dunyoda siz ham agar imkon topsangiz, ruzg'or tashvishlarini bir lahza unutib, oliy safarlarga jo'nab ketvoring. Bu dunyoda boshqa joylarda odamlar qanday yashayotganini bilish uchun bu dunyoda siz kim edingiz, kim bo'ldingiz va boshqalar qanday yashayotganini bilish uchun ham dunyo bo'ylab sayru sayohatga chiqib turmog'ingiz lozim. Mening o'zbek xalqim 27 yil dunyoni bir qismi ko'ra olmadi. Bir qismini dunyoni ko'rishi uchun Karimov zulm va
jaholat o'tkazib chetga chiqarib yubordi. Bugun O'zbekiston dunyoga yoyilib ketdi. Mirziyoyev esa ana shu yoyilib ketgan o'zbeklarni o'z ona vatani quchog'ida jamlamoqchi. Mana sizga Karimov va Mirziyoyev siyosatlarining farqi. Juda ko'p xatlar, ularni hammasiga men albatta javob beraman, aziz vatandoshlarim. Men hozir ko'rib turgan do'stlarimga, muxlislarimga, o'quvchilarimga, hammalaringizga baxt, saodat yor bo'lishini tilab qolaman. Istanbulda tonggi soat 9 bo'ldi. Boshqa joy bilan ishim yo'q. Boshqa joyda nechi bo'ldi, bu bilan ham ishim yo'q. Men hozir Istanbuldaman. Turkiya O'zbekistonga yaqin davlat. Turkiya O'zbekistonni baxt, saodat ufqlari sari chorlaydigan, istiqbol ufqlari sari chorlaydigan davlat. Xudoga shukrki, Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston rahbari bo'lganidan keyin O'zbekiston va Turkiya munosabatlari ham yangi, boshqacha ajoyib Nurafshon kelajakni ko'zlagan pog'onaga ko'tarildi. Bugun Turkiya bilan O'zbekiston eng yaqin do'st, birodar. Demak, biz Turkiyadamiz. Turkiyada juda ko'p o'zbeklar yashashadi. Ular hozir meni ko'rib turgan bo'lishi mumkin. Turkiya o'zbeklar uchun, O'zbekiston uchun darvozalarini ochganing uchun va o'zbek xalqini o'z qardoshingdek qabul qilganing uchun senga rahmat. Kecha biz aeroportga kelganda Turkiyada buyuk Istanbul mitingi bo'layotganini aytdik. Tayyip Erdo'g'an va uning raqib deyiladi parlamentdagi muxolifat partiya bu aslida bu partiya ham muxolifat sanalgan bilan, lekin Erdo'g'anni birodar do'st partiyasi, bosh vazir partiyasi bular birgalikda, demak birgalikda kecha 4-5 millionlik, lekin 3-4 million deyishdi, 5-6 millionga mo'ljallangan mitingga 3-4 millionlik odamni to'plab Erdo'g'anga bo'lgan dastaklarini, ya'ni o'z qo'llovlarini Erdo'g'an olib borayotgan siyosatga qarshi nisbatan o'z qo'llovlarini bildirish uchun, demak ana shu ikki partiya yetakchilari bilan birgalikda butun ularni a'zolaridan iborat 3-4 million odam kecha buyuk Istanbul mitingiga to'plangani bois Ismat Xush uchun ajratilgan Sultan Ahmaddagi muhtasham mehmonxona yo'llari to'sib qo'yilgani bois biz boshqa mehmonxonadan qo'nim topdik. Demak aziz do'stlar, men Istanbuldaman. Istanbulning eng go'zal va xushhavo ajoyib go'shalaridan turib olib borayotgan dasturlarimiz davom etadi. Men sizlarning hammalaringizga baxt, saodat tilayman. Yaxshilik va yorug'lik hamisha sizlarga hamroh bo'lsin. Kayfiyatlaringiz yaxshi bo'lsin. Men demak ijodiy nimalar bilan, rejalar va orzu umidlar bilan to'lib toshib yashash uchun Turkiyaga keldim. Bilasiz, keyingi bir oyda biz ancha toliqdik, ancha asabiylashdik. Endi bu toliqqan asablarni, bu asabiylashgan holatlarni bir oz yumshatish uchun biz yoki ko'ngil safarlarini, sayohatlarini ixtiyor etdi. Hozircha men sizga aytmoqchi bo'lgan gaplarim ana shu. Demak, men Turkiyadaman. Turkiya prezidenti Rajab Tayyip Erdo'g'an O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni Turkiyaga qabul qilarkan, uni sharafiga
Mirziyoyev sharafiga o'sha qabul rasmiy qabul marosimida Abdulla Aripovning bir qator, to'rt qator yoki olti qator she'rini eslagan edi. Biz bugun Turkiyada ekanmiz, ana shu she'rni va bu she'rni aytgan Rajab Toyib Erdo'g'an janoblarining kecha buyuk Istanbul mitingida so'ylagan nutqlarini eslab, ana shunday kayfiyatlar ta'sirida yurdik. Demak, O'zbekiston bugun butun dunyoga yuz tutmoqda. Shavkat Mirziyoyev rahbarlikka kelganidan keyin Turkiya bilan munosabatlar juda yuqori, yangi pog'onaga ko'tarilib, juda inoqlashgan ekan. Biz bugun Turkiyada yurarkanmiz, ana shu munosabatlarning yangi pog'onaga chiqqanidan ko'nglimizda ajib bir faxr va iftixor tuyg'ularini tuydik. Bu yerda kim bilan gaplashmang, qayerda, qaysi restoranda o'tirmang, qaysi Turkiyada yashovchi yo turk yoki o'zbek bilan suhbatlashmang, ularning hammasi turk davlati, turk xalqi O'zbekiston va O'zbekiston prezidentiga nisbatan ajib bir mehr bilan yashayotganini ko'rasiz. Bu mehrni nimada ko'ryapsizlar deb so'raganimga ular biz o'zbekistonliklarga nisbatan bo'lgan haqiqiy qardoshlik tuyg'ularida, ya'ni O'zbekistondan bo'lsang, o'zimizdansan derkan bular. Va juda yaxshi munosabatda ekan. Mana sizga davlat rahbarlarining o'zaro munosabati qanday yaxshi bo'lsa, shunday xalqlarga ham yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Aziz do'stlar, mana shu dasturimni ostiga hozir meni qanday eshityapsiz? Ovozlarim jaranglab chiqyaptimi yo qanday chiqyapti? Chunki men mehmonxonani bir go'shasidaman, bir burchagidaman. Odamlarga xalaqit qilmaslik uchun sekin gapiryapman. Menga savollaringiz bo'lsa, yozing. Istanbulga oid, Turkiyaga oid, umuman dunyoning qaysi davlati yoki mamlakatiga oid Ismat Xushov sizga javob berishni istagan savollar bo'lsa, marhamat, yozing. Biz ularga mana shu dastur ostiga yozing. Bormisiz, omonmisiz, mening aziz vatandoshlarim? Yurtim, senga she'r bitdim bugun, qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurtun budun, olam aro atamish tanho. Ular she'ri uchdi ko'p yiroq, qanotida kumush diyori. Bir o'lka bor dunyoda, biroq bitilmagan dostondir bori. Faqat ojiz qalamim manim O'zbekiston, vatanim manim. Zavol ko'rma hech qachon o'lkam, zavol bilmas shu yoshing bilan. Muzaffar bo'l, g'olib bo'l o'ktam, do'stu yoru qardoshing bilan. Mana shu to'r satrni Rajab Toyib Erdo'g'an Shavkat Mirziyoyev boshchiligidagi o'zbek delegatsiyasini Istanbulda qabul qilganida o'qigan she'r edi. Men sizga bugun Turkiyadan o'zimning dastlabki tuyg'ularimni, xotiralarimni e'lon qildim. Navbatdagi teledasturlarda yana didor ko'rishguncha xayr, omon bo'ling mening aziz vatandoshlarim.